Gulnozaning otasi Yo'ldosh Oliy Yo'ldoshevning ozodlikka aytishicha, qizi militsiya xodimlari tomonidan hibsga olingach, milliy xavfsizlik xizmati xodimlari uning uyida tintuv o'tkazgan. 10 aprel kuni Gulnoza qizimmi, militsiya xodimlari tulga pastavka qilishib, qo'lga tushirishib olib ketishdi. Uyiga kelsam, obiska qilishib, militsiya xodimlari turgan ekanlar. SMB deydimi, shunaqa SMBchilar. Uyga rozishga qilishib, Gulnozaga tegishli dokumentlarni hammasini yig'ishtirishib, ketishdi. Gulnozani 10 kislo kuni militsiyaxonaga olib borib qamab qo'yishgan. 165 moddaning 1-qismiga asosan deyishdi. Yo'ldosh Oliy Yo'ldoshevga ko'ra, Gulnozani 100 ming so'mni pora sifatida olganlikda ayblab ushlashgan. Gulnoza qizim avtobusda kelayotganda konduktor bola bilan tortishib qolgan ekan. Shunda Gulnoza qizim telefoni yerga tushib singan. Telefonimni pulini to'laysan degan. U odam to'lamayman degan. 3-4 kundan keyin mayli to'layman deb pul taklif qilgan 100 ming so'm. Bu 100 ming so'mni militsiya xodimlari patistavka deydimi, patistavka qilishib pora deganday qilib qizimni bekordan bekorga xafa qilishib hozir militsiyaxonada qamab qo'yishgan. Gulnozani o'rtachasiga aytganda nezdashdi, hech narsada ishni to'xmat qilishyapti. Gulnoza Yo'ldosheva o'tgan yilning 23 dekabr kuni ozodlikka bergan intervyusida akalarining Qozog'istonga qul qilib olib ketilishi bilan bog'liq holatda hukumat amaldorlarining ham aloqador ekanligini da'vo qilgan edi. Bular qonunni, davlatni bergan lavozimini niqob qilgan holda fuqarolarga juda ko'p tazyiq o'tkazishyapti. Gulnoza Yo'ldosheva bilan bog'liq vaziyatni kuzatib kelayotgan O'zbekiston mustaqil huquq himoyachilari tashabbus guruhi rahbari Surat Ikromovga ko'ra, Gulnoza Yo'ldosheva uyushtirilgan jinoyat qurboni bo'lmoqda. Maqsad buni qo'rqitish. Oxirgi 6 oy ichida o'zini shu akalari o'sha mahalladagi bir odam orqali Qozog'istonga sotib yuborilgan va o'sha yerda qul qilib ishlatilgan juda qiynoqlarga uchratib, o'sha zanjirlamlam oyoqlarini boylab ishlatgan odamlardan biri yomon bo'lib qolgandan keyin akalaridan bular qaytib kelgan. Endi shu masalada bu Gulnoza ish olib boryotgandi, hamma yuqori mansabli joylarga yozib, shularga murojaat qilayotgan edi. Oxirgi marta prezidentni maslahatchisi bilan uchrashuvda bo'lgandi. 9 aprel kuni. Undan bir necha kun oldin Amerika elchisi vakili uni taklif qilib shu masalada gaplashgan edi. Bundan tashqari bosh prokuratura, oliy majlis, ombudsman shularga hammasiga xat yozgan. Chinoz tumani hokimligi rasmiylari va prokuraturasi xodimlaridan mavzu yuzasidan biror ma'lumot olish imkoni bo'lmadi.